turadi. Qayda siz ko'xnamasa qolmasiz. Hozir Xiva shahrida xavfsiz tun profilaktik tadbir amalga oshirib turibdi, hurmatli haydovchi. Hozir hujjatlarni tekshirish maqsadida to'xtatildingiz. Ya'ni siz transport vositasini hech qanday hujjatsiz boshqarib yurasiz. Mumkin emas-ku, to'g'rimi? Yo'l harakati qoidasining 7-bandidan asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarimadan qo'rqitiladi. Shofirdan qizil chaqirdik, red to'xtatdi degani. Chiqarib olamiz mashinani. Nima uchun chiqarib olasiz? Nima uchun undat qoldingiz siz? Nima uchun jarimaydingiz? Hujjat hisob tomoshna boshqarib bo'lgan uchun. Nima uchun? Yo'q, hujjat ishida hozir aga chiqdingiz. Nima uchun hujjatsiz nima mashina? Alib chiqamiz hozir. Tutmas shofir deb chaqirdik. Shofir nima o'zining hujjatlarini olib ko'zlagan edi. Meningkini tutmang-ku.